Ye, ana bo'lmasam 308 yangilanishim kelibdi-ku. Qani jigarlarim, Livikdagi odamlar bir qiynaylik qani. E og'alar, подписка bosadigan joy qulflanib qolmasdan подписка bilan laykni bangilab tashlaylik qani. E, брат, tepaga qarang, tepaga. Ye, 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 nima qilyapti bular? Yaxshi emas, yaxshi emas. Ye, bu o'lmas ekan-ku, qochib ketdi bu kashti. Ye, nimanidir boshqacha ovoz kelyapti-da. Ye, event yopganlar endi shuni tomosha qilib o'tirar ekanda endi, musiqa eshitib. Ya, ya, bo'lmabdi bu. Ye, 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 hazillashdim, hazillashdim. Bo'ldi, turaversin joyida, yaxshi turibdi ekan. Mana 2025-yildagi o'rgimchak odamni uchishi. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yonimda qol deb yig'lama. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yoningda o'zim bo'laman. Yig'lama. Akangga 4x qo'ya oldim, hozir chiroyli clutch qilamiz 4x bilan. Ye, ye, kimdir otyapti orqada. Ye, ye, akam kuchini ko'rib qo'ysin qani bir. Ye, akalar, hazillashdim, hazillashdim, ko'p kuchli ekansizlar-ku sizlar. Ye, onasini emsin, jonim shuncha qoldimi, ey? Yo, yo, men bulardan alam olmasam bo'lmaydi. Брат bizni DP bilan urib o'ldirmoqchi bo'ldi, yo. Ye, bular sherga nima qilish kerak ekanda, o'zlari chiqib berar ekan. Ye, аптечка qilishga nima bor? Shuncha jonim kam bo'lib, men аптечка qilmayapman-ku.